Assalomu alaykum YouTube kanalimiz a'zolari. Mana bugun Andijon viloyati Asaka shahar Qo'ng'irot qishlog'ida ishimizni yakunladik. Xudo xolasa bu ob'yomimiz 170 kvadrat atrofida tunika fon ketdi. Qani o'zingiz ko'rib baho berasiz. Xudo xolasa qoshlik karnizlariga lola gul qilib chiroyli holatda qilib eltirganmiz. Panolari oq fasonda bo'lgan ekan, oldingi fasoni panoni biz qilib bermadik. Sekin olib boraverasiz burchalarda ham ko'rsatib inshaalloh. Qo'ldan kelgancha juda go'zal holatlarda bo'lib chiqdi. Mana kazirochamiz, robotxona. Ichkariga kiraveramiz. Hovuzxonani svetlarni ham ichida montaj qilib o'rnatib ketdik. Hamma yo'q ichida, xudo xolasa chiroyli qilib, chekalariga rombi gullardan qilib o'rnatib berdik. 037 tunika mahsuloti ishlatildi. 135 ming so'mda hamma rasxod ichida bo'ldi, xudo xolasa. Nomza chotki bo'lib bitdi. Shapkalari. Bu taraf 1,5 metrli shapka, bu taraf 1,10 shapkamiz. Bu taraf ham 1,10. Katta shapka bo'lishiga qaramay, juda go'zal